Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men velah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleyküm selamu ve berekatuhu. Aziz braderler, Allah subhanahu ve teala kademleri ilerge hasanatlarına ato etken olsun. Allah subhanahu ve teala barchalarimizni mübarek Şam diyarıda cem kılgenede kıyamette Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bilen Firdavs cennetlerde cem kıyken olsun. Aziz braderler, Hak ve Batıl diye nomlangan dersligimizi devam ettiremiz. Avvalgi dersimizde Hakkın topuş yolları hakkıdaki mavzuda suhbetleşken edik. Bugün inşallah şu suhbetimizi devam ettiremiz. Avvalgi dersimizde aytib ki Hakkın topuşluğunun yollarının en birincisi bu Allah nazil kıyken kitaplarını bilişlik. Ahirgi kitap, Kur'an bögenlik için kim hazırda Hakkını topaman deydigen olsa Kur'an'dan topadı. İkinci yolu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetlerine ergeşlik. Üçüncü yolu ise tefekkür kılıçlik. Dörtüncü yolu hakkını topuşlikte ahli ilimlerden soruşlik. Beşinci yolu sahabelerine ergeşlik. Hak ahli bugün sahabelerine ve hak bilen sıfatlengen sahabelerden kegingi tabi'iller bosun, tabi tabi'iller bosun. Hak bilen sıfatlengen, hak yolda yürgen şahslarını, hayatlarını mutala kılıp Hakkını anaşılar arkalik, anaşılarda yolunu bilişlik arkalik, hakkını topişlik. Bana şu beş tane nasıl biraderler hakkını bilişlikdeki asasi menhaci yollarıdır. Ve kegin biz ikinci dereceli bugün, far'i bugün yollarda bayanına giriştik. Altıncı yolu bu firasat deyip atadık. Yani farasat. Bana şu yol bilen hem insan hak bilen batılını acilat varışlığı mümkün. Lekin ayet-i ötkenimizdeki bu narsa hem ege hem bular mıydı? Ayrım şahslarga Allah subhanahu wa ta'ala şuna qabir farasatli berib qo'yadi ki, to'g'ri bilan noto'g'rini, haq bilan botinni ajratib olishligi mumkin. Endi yana haq bilan botinni o'rtasini ajratib olishlikdagi, haqni bilishlikdagi 7-chi yo'li birodarlar, tarixni o'qishlik. Tarixni bilishlik. Avvalgi o'tgan ummatlarni holatlarini bilishlik. Chunki inson tarixni o'qiydigan bo'lsa, mu'minlarni holatlari qanday bo'lgan va kofirlarning holi qanday bo'lgan, zolimlarning holi qanday bo'lgan, mana shu narsani tarixdan o'rganadi. Alloh subhanahu va taolo haqda turgan mu'minlarga nima narsalarni berdi, haqda turganligi tufayli oqibat kimiki bo'ldi, taqvodorlarniki bo'ldimi, mu'minlarniki bo'ldimi, mana shu narsani biladi. Va Alloh subhanahu va taolo qanday qilib kofirlarni halok qilganligi va qanday qilib botilni Alloh subhanahu va taolo sindirganligini inson tarixdan bilishligi mumkin. Allah subhanahu wa ta'ala kerimede dedi ki, elbette ulanın kıssaları da akıl egeleri üçün ibretler vardır diye. Yani evvelki ötüp etken ümmetlerinin kıssaları da bulup ötken vakiyelerde akıl egeleri üçün ibretler vardır. Yani ular bana şu kıssalarda ibretlenip hak bilen batınını, doğru bilen natorunu, ak bilen karanı acilat varışlıkları mümkün. Muarrih alim Hayreddin Zirikli rahimahullah etediler ki, özünü a'lam degen büyük kitapları var tarih hakkında. Şu kitaplarda etediler ki Allah subhanahu wa ta'ala bütün halayıkını yani adamlarını bir avlattan kegin başka bir avlat keledigen kılıp koydu. Ve bir avlattan kegin başka bir avlat geldi ki birinci kegen avlat, keyingi kegen avlatke kıssalar, mev'izeler yani kıssadan murat yani hak bilen batılda anılaştıradigen bir ibretli tecrübelerini ve mev'izelerini ve ibretlerini taşıp gitti. Yani keyingi kelgan avlod, avvalgi o'tib ketgan avlodda nima qiladi? Haq bilan botilni o'rganishligi mumkin. To'g'ri bilan noto'g'rini ajratib olishligi mumkin. Alloh subhanahu va taolo shu narsaga ishora qiladiki, oyat kanimada Afalam yasiru fil ardi fayanduru kayfa kana aqibatu allazina min qablihim. Yerda sayr qilmaydilarmi? Va ulardan avvalgi o'tganlarning oqibatlari qanaqa bo'lganligiga nazar solmaydilarmi deydi. Yani batıl ahlini, küfür ahlini Allah subhanahu wa ta'ala kendi halak kigelliğe nazar samaydılar mı diye. Bana şunların akıbetini bilgenden kegin Allah subhanahu wa ta'ala batılını kani kılıp sindirgenini bilgenden ki insan hakkını bilişliği mümkün. Sekizinci yolu biraderler hakkını topişliği diye. Mafsada maslahalarına nazar salışlik bilen hak bilen batılının acilatı varışlik. Maslaha degen de yani maslahatli bo'lgan, manfaatli bo'lgan narsaga nazar soladi. Va
mafsada degani zarar degani. Agar haqqa nazar soladigan bo'lsangiz, butun manfaatni o'z ichiga olgan bo'ladi. Agar botilga nazar soladigan bo'lsangiz, tamomiy madorra, ya'ni zararlar bo'lsin, mafsadalar bo'lsa, ana shu botilda jamlangan bo'ladi. Masalan, insonga nikoh bilan zino o'rtasiga qo'yilsa, ko'z oldiga qo'yilsa, nikoh yaxshimi, zino yaxshimi deyilsa, inson nimani tanlaydi? Nikoh tanlaydi. Nimaga? Chunki zinodan kelib chiqadigan ashincha mafsadalar bor. Valad zinolarni tarqashligi, jinoyatlarni tarqashligi, Alloh harom qilgan narsalarni bo'lishligi. Mana shu kabi zinodan kelib chiqadigan ancha zararli narsalar bor. Shundan kelib chiqib turib, zararini ko'rib turib ham nima qila oladi inson? Mana bu narsa noto'g'ri deb turib, mana bu narsa botil deb turib hukm qiladi. Va haqni ko'rgan paytda haqdan kelib chiqadigan foydalarni ko'rib chiqadida va aytadiki, mana bu narsa to'g'ri deydi. Tushundinglarmi? Oqibatida kelib chiqadigan, uning natijasida kelib chiqadigan foyda zararlarga qarab turib hukm qilishlik, haq yo'l topib olishlik, mana bu ham yo'llaridan biri. Masalan, ribo bilan savdoni misol qilaylik. Ribodan qanday zararlar kelib chiqishligi mumkin, to'g'rimi? Zararlarni ko'radida, demak mana bu narsa noto'g'ri ekan deydi. Savdoni foydalarini ko'radida, aytadiki, mana bu narsa to'g'ri ekan deydi, mana bu narsa halol ekan deydi. Chunki Alloh subhanahu va taolo Karimada aytadiki, va yuhillu lahum at-tayyibat va yuharrimu alayhim al-khaba'is. Alloh ularga pokiza narsalarni halol qildi. Va harom narsalar, nopok narsalarni Alloh harom qildi. Iflos bo'lgan nopok narsalar Alloh taolo harom qildi deydi Alloh taolo. Demak, har bir pokiza narsa borki, haq ana shu narsani o'z ichiga oladi. Har bir manfaatli narsa borki, haqdan ana shu narsa jamlangan. Agar inson o'ylab qaraydigan bo'lsa, botilni, uni natijasida kelib chiqayotgan zararlarni ko'radigan bo'lsa, uni botilligini biladi. Mana kofirlar to'qib olgan qonunlarga nazar solaylik, birodarlar. Qanandaqa zararlarni keltirib chiqaryapti? Zinoni halol qilishlik, aroq ichkilikni halol qilishlik, fahshni yoyilishligi kabi, ayollarni avratini ochilishligi musulmonlarda. Qanandaqa zararlar kelib chiqaryapti mana shu narsani natijasidan. Shunga qarab turib, zarariga qarab turib ham nima qilar edi inson? Uni haqmi yoki botilmi ajratib olardi. Jihodning natijasiga qaraylik, birodarlar. Jihodmi to'g'rimi yoki noto'g'rimi? Haqmi botilmi? Nazar solaylik, birodarlar. Jihod nima narsalarni keltirib chiqaradi manfaatlardan? Eng birinchisi, jihod bilan Alloh taolaning kalimasi oliy bo'ladi. Alloh taolaning hukmi oliy bo'ladi. Qur'on saltanati o'rnatiladi jihod bilan. Mana bu manfaatlarning eng kattasi hisoblanadi. Ikkinchi manfaati, birodarlar, jihod bilan musulmonlarning yeri himoya qilinadi. Musulmonlarning yurti himoya qilinadi, musulmonlarning o'zi himoya qilinadi, ayollar, yosh bolalar himoya qilinadi. Alloh taolo Karimada shu maqsadlarga ishora qilgan. Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisaa wal wildan. Nima uchun sizlar Allohning yo'lida jang qilmayapsizlar? Ya'ni Alloh taolaning kalimasini oliy qilishi yo'lida jang qilmayapsizlar va zaif hol bo'lgan erkaklar, ayollar, yosh bolalar yo'lida jang qilmayapsizlar deydi. Demak, birodarlar, jihodning maqsadlaridan biri nima bu? Ayollarni, yosh bolalarni, musulmonlarni himoya qilishlik. Yana jihodda manfaatlardan, maqsadlardan biri, birodarlar, jihod bilan adolat yoyiladi. Biz aytdikki, jihod bilan Alloh taolaning hukmi oliy bo'ladi. Alloh taolaning hukmi oliy bo'ladi degan bo'lsa, butun dunyoga asha Alloh taolaning hukmi oliy bo'lgan joyga adolat yoyiladi. Musulmonlarni asillari ozod qilinadi. Ya'ni jihoddan kelib chiqadigan manfaatlarga nazar soladigan bo'lsak, ham birodarlar, jihodni haq ekanligini bilsak bo'ladi. Demak, haqni bilishning yo'llaridan biri, birodarlar, foyda zararga qarab turib nima qilishlik, hukm qilishlik, haqni topib olishlik. 9-chi yo'li, birodarlar, haqni topishlikda oqibatlarga, ya'ni natijalarga qarab turib nima qilishlik, haqni bilishlik. Chunki haqni natijasi doim yaxshilik. Alloh subhanahu va taolo Karimada aytadiki, "Va al-aqibatu lit-taqva." Oqibat taqvo uchundir deydi. Boshqa oyat Karimada esa, "Va al-aqibatu lil-muttaqin." Oqibat taqvodorlar uchundir deydi. Ya'ni haqni oxiri, birodarlar, yaxshilik bo'ladi. Oxiri yaxshilik bo'ldimi? Mana shundan bilasizki, mana shu narsaning yaxshiligini, haqligini. Chunki haqni oxiri doim yaxshilik bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytilarki, "Va kadzalika ar-rusul tubtala va takunul aqibatu lahum." Xuddi shuningdek payg'ambarlarga ham imtihon keladi. Imtihon keladi ularga ham. Va lekin Nabiy sollallohu alayhi aytayaptilarki, "Va takunul aqibatu lahum, va lekin oqibat ularniki bo'ladi." Imom Buxoriy, Imom Muslim
Cami suallarda keltirgan mana bu hadisda. Botilni xilofki, botilni oxiri nima bo'ladi? Xorlik bo'ladi. Botilni oxiri voy bo'ladi. Hammasi botilni oxiri oqibati birodarlar yomonlik bilan tugaladi. Mana bu Alloh subhanahu va taoloning qonuni. Botilni oxiri yomonlik bilan tugaydi. Alloh subhanahu va taolo Karimada aytadiki, "Summa kana aqibatul ladina asaa'u su'a an kazzabu bi ayati llahi va kanu biha yastahzi'un." Allohning oyatlarini yolg'onga chiqarganligi tufayli va Allohning oyatlaridan istihzo qilganligi tufayli yomonlik qilgan odamlarning oqibati yomonlik bo'ladi deydi Alloh taolo. Ya'ni yomonlik qilganlarning oqibati yomonlik bo'ladi. Yaxshilik qilganlarning oqibati yaxshilik bo'ladi. Haq yo'lda oxiri birodarlar oqibati yaxshilik bo'ladi. Mana shundan inson oxirini natijasidan qarab turib haq bilan botil nima qiladi? Ajratadi. Mujohidlarning jihodiga nazar soraylik. Talibonni shuncha qilayotgan harakatlari nima bo'lyapti? Oqibatidan nima narsani xohlayapti? U narsani butun dunyo bilib turibdi. Aytayaptiki, biz kofirlarni bizi yurtimizdan chiqib ketishligini xohlaymiz va mana shuning uchun kurashamiz va biz islomiy davlat bo'lishligini, islomiy hukm bilan yashashligini xohlaymiz, chunki biz musulmonmiz, deyapti. Oqibat qanaqa? Ya'ni jihodning natijasi nima bo'lyapti oxiri? Yaxshilik bo'lyaptimi? Haq narsa bo'lyaptimi? Demak, ular haq yo'lda bo'ladi. Jihodda ham imtihonlar bor, birodarlar. Lekin jihodda oqibati, birodarlar, yaxshilik. Shomdagi jihod qilayotgan mujohidlarni oxiri nima narsani xohlayapti bular? Musulmonlarning yurtlarini himoya qilishlik va Alloh taoloning qonuni, hukmi mana shu joylarda oliy bo'lishlik uchun jihod qilishyapti. Mana shu bizning xohishimiz, birodarlar. Oqibat to'g'rimi? Demak, yo'l ham to'g'ri. Mana shundan bilinadi yo'lni to'g'riligi ham. Hijrat, birodarlar, hijratda o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Yo'l qiyinchiligi bo'lsin, asir bo'lishlik xavfi bo'lsin yo'lda. Lekin buni oxiri nima, birodarlar? Jihodga yetib kelishlik. Jihodda oxiri esa Alloh taolaning kalimasini oliy qilishlik. Bu umumiy manfaatlar. Xos manfaatlarga keladigan bo'lsak, hijratning mukofoti, jihodning mukofoti, birodarlar, jannat. Qanchadan qancha oyatlarda, qanchadan qancha hadislarda mana bu narsa Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlar. Wal aqibatu lil muttaqin, oqibat taqvodorlarniki dedi Alloh taolo. Kofirlarning oqibati esa hozirda aytib o'tganimizdek yomonlik bo'ladi. Mana bu dunyoda ham yomonlik bilan tugaydi. Va oxiratda esa ularning oqibati eng yomon oqibatga uchraydi. Hadisda keladi, mana bu dunyoda eng baxt-saodatli bo'lib yashagan, go'yoki ya'ni dunyo lazzatlari bilan kayfi safoda yashagan odam olib kelinadi va do'zoxga bir kirgizib chiqariladi. Unga aytiladiki, "Hal ra'ayta khayran qat?" Bir yaxshilik ko'rganmisan, deydi. Shunda haligi odam aytadiki, "Yo'q", deydi. "Hech qanaqa yaxshilik ko'rmaganman", deydi. Alloh subhanahu va taolo ana u kayfi safolarni hamma narsasini unuttirib yuboradi. Chunki inson haligi ba'zida nima qilishligi mumkin, o'tirib olib, shu avval bir mazza qilganmiz deb turib eslab, inson jahiliyat davrlarini ba'zi eslab qolinadi, ba'zi odamlar yoshligida mana bo'lgani deb turib o'zi g'usht qila olmay qolgan, lekin eslashlik bilan qalbiga nima keladi? Rohat keladi. Alloh subhanahu va taolo do'zax ahlidan dunyodagi o'tkizgan rohatlarni unuttirgizib qo'yadi shunaqa qilib. Dunyoda qiynalib yashagan, imtihonlar bilan yashagan, lekin aslida jannat ahlidan bo'lgan bir odam olib kelinadi, jannatga bir kirgizib chiqariladi. Unga aytiladiki, "Biror bir yomonlik ko'rganmisan?" deydi. Oqibatni qarang. Bu dunyoda qiyinchilik ko'rganligi bilan birgalikda oqibatini bo'lyapti, yaxshilik bo'lyapti. Haligi odam aytadiki, "Yo'q", deydi. "Hech qanaqa yomonlik ko'rmaganman", deydi. Dunyoda kechirgan alamlari, qiyinchiliklari barchasini Alloh subhanahu va taolo esdan chiqarib qo'yadi haligi odamga. "Hech qanaqa yomonlik, hech qanaqa qiyinchilik ko'rmaganman", deydi. Mana shu, birodarlar, taqvodorlarning, haq yo'ldagilarning oxir bo'ladigan oqibati shu, birodarlar. Ular sabr qilganliklari tufayli biz ularga jannatlarni va ipaklarni mukofot qilib berdik, deydi. Nima tufayli? Sabr qilganliklari tufayli. Sabr qilganliklarning oqibati nima bo'ldi desa, oqibati jannatlar va jannatlardagi ipak liboslar bo'ldi. Yana haqni topishlikning yo'llaridan biri, birodarlar, botilni bilishlik orqali haqni bilishlik. Chunki haq bilan botil bir-biriga zid bo'lgan narsa. Agar haqni bilsa inson botilni biladi, agar botilni bilsa haqni bilib oladi. Alloh taolo Karimada aytadiki, "Siratal ladina an'amta alayhim g'ayril mag'dubi alayhim valad-dallin." Ihdina siratal mustaqim, biz to'g'ri yo'lga boshlagin. Siratal ladina an'amta alayhim, sen ularga inom etganlarning yo'liga. Bular haq ahlining yo'li. Haq ahlining yo'li. Ya'ni
Allah in'am etkenlerinin yolunu örgenedi de hakkını nima qiladi? Biladi. Gayril mağdubi aleyhim veladdallin ve ularga gazap kılınmagan ve adashmaganlarni yoliga. Mana bu kimi yolu? Batıl ahlinin yolu. Allah gazap kigen, Allah Teala'nın buyruğudan çıkıp gitken, Allah Teala'nın buyruğu itaat kigen, Allah gazap kigen adashkanlarni yolunu biladi ve ne biladi? Hak ahlinin yolunu biladi. En'amte aleyhim. Allah in'am etkenlerinin yolunu biladi. Mana şu ayette buradalar ikide nima bor? Haqqini bilishlikda yo'l keltirilyapti. Birinchisi, haq ahlini yo'lini bilishlik va g'ayril mag'dubi alayhim valladdolin g'azab qilinganlar va adashganlarning yo'lini bilishlik. Mana shu narsa bilan inson nima qiladi? Haqni topib oladi. Demak, agar g'ayril mag'dubi alayhim valladdolinni agar bilib oladigan bo'lsa inson, g'azab qilinganlar, adashganlarni bilib oladigan bo'lsa, an'am ta'alayhim deb ham tushunib oladi inson. Chunki botilni bilsa haqni nima qiladi? Inson ajratib oladi. Allah subhanahu wa ta'ala Peygamber aleyhisselam'a nisbetlenirken nimelerde rad kılıp aytadı. Peygamber aleyhisselam'a nimelerselerde bohtan kılıp nisbetlenirken. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in şair diyenir. Kafirler. Mecnun diyenir. Sihirgar diyenir. Bana şu nerselerde bilişlik. Yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in şair mesliğini bilişlik. Mecnun yemesliğini. Sihirgar yemesliğini. Falbun kahin yemesliğini bilişlik. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in hak ikerliğini bilir. Çünkü Allah subhanahu wa ta'ala kerimede dedi ki اَوَلَمْ يَتَفَكَّرُوا مَا بِصَاحِبِهِمْ مِنْ جِنَّةِ Fikir kılıp görmüyordular mı? Ulanın sahibi de mecnunlik yoktur dedi. Yani fikir kılıp görseler Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'de sıfatını yekken bana bu mecnunlik sıfatı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'de yoktu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hakkına yeterdi. Demek mecnunlik sıfatı yokluğunu fikir kılıp bilvoseler Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'de mecnun yemesliğini bilirdi. Yani batılı bilişlik bilen hakkını acıratı olardı. إن هو إلا نذير مبين هو فقط كنا أشق أجهلان تروش دردين باش قاية كريمة ديسة ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون بو فالبنين سوزي إماس دردين رد خلي أبت يعني باطل رد خلي أبت الله تعالى فالبنين كاهن دي سوزي إماس چونك فالبن أوجر يدي بالنسلر دي تلسم لن يقبر دي براش شم يدي لكن نبي صلى الله عليه وسلم أشق نرسة نايت يبت أشق نرسة كدعوات خلي أبت يعني كاهن دي سوزر بلن Haq sözde ajratib olishlik mana shu narsa insonga haqni tushuntiradi. Shuncha Alloh taolo wala bi qawli kahin bu kohinni folbinni so'zi emas qalilan ma tadakkarun oz eslatma ibrat olyapsizlar deydi. Ya'ni oz kalilarni ishlatyapsizlar, oz eslatma ibrat olyapsizlar. Agar yaxshilab nazar soladigan bo'lsangiz mana bu kohinni so'zi emasligi va u gapirayotgan so'zlar sehr emasligi, sher emasligini biladigan bo'lsangiz bilasizlarki bu zotni haq ekanligini. Yani batılı bilişlik bilen, haklı bilişlik bilen alırlar. Bana bu hem haklı bilişlik yollardan biri. Abdullah ibn Abbas radıyallahu anh'ın aldığı gibi kişilerken de eterken. Musika haram mı dediyken? Şimdi Abdullah ibn Abbas dedi ki, Kur'an'da haramligi kemegen nerseni haram diyor muyum ben dediyken? Onda halal mı dediyken? Şimdi eterken ki, Kur'an'da halalligi kemegen nerseni halal diyor muyum ben dediyken? Biz aslen başka sahabeler, Luqman surasi oyat karimani tafsirida kelgan lag'udan murod bu musiqa deb turib tafsir qilishgan. Musiqaga ahli sunnani bergan hukmi harom. Kelgan Abdulloh ibn Abbas aytar ekanki, qaragin deydi ekan. Agar haq bilan botil qiyomatda kelsa, musiqa qaysi tarafda bo'ladi deydi ekan. Ko'ryapsizlarmi birodarlar, ya'ni botilni bilishlik orqali haqni bilib olishlik. Aytar ekanki, musiqa botil tarafda bo'ladi, aniq deydi ekan. Haq taraf bilan botil taraf bo'ladi. Musiqa. Botil taraf bo'ladi. Botil tomonga keladi. Shunda Abdulloh ibn Abbos aytadiganki, botil taraf bo'ladi deganda o'zing o'zing fatvo chiqarib olding deydi ekan. Ya'ni bilib olding deydi ekan. Ya'ni ajratib olding. Botilni bilishlik bilan botilga nima narsalar qo'shilib ketishligini ajratib olding deb turib, o'zing o'zing fatvo chiqarib olding. Demak, u narsa harom deb turib aytar ekanlar. Haqni bilishlikni 11-chi yo'li, birodarlar. Avvalgi darslarimizda aytib o'tganimizdek, haqni alomatlari orqali belgilari orqali haqni bilishlik. Biz aytib o'tdikki, haqni belgilari bor. Birinchisi nima? Ko'ksini ochilishligi inson uchun ana shu haqqa. Ikkinchi alomati yaxshilarni, solih insonlarni haqqa jamlanishligi. Uchinchi alomati botil ahlini haqqa qarshi urushlikka jamlanishligi. To'rtinchi alomati esa haq oliy bo'ladi, botil esa tubanga ketadi. Beshinchi alomati haq u fitratga nima qiladi? Muvofiq keladi. Ayrim alomatlar borki, ana shu alomatlar haqqa nima qilib turadi? Dalolat qilib turadi. Mana shu alomatlar orqalik
haqqını bilishlik. Ibn Taymiyya rahimahulloh Al-Javobus Sahih liman baddala dinal masih degan kitoblarda aytadilarki, yaxshi bo'lgan odam, sodiq bo'lgan odamni sidqi, rostgo'yligi uni yuzda zohir bo'ladi. U xuddi shuningdek, kazzob bilan fojirni kazzobligi va fojirligi uni yuzida bilinadi. Ya'ni alomati sezilib qoladi. Fal-batilu yu'assiru ala zohir va yukhrijul qubha min ad-dakhil ila al-kharijin. Botil esa tashqariga ta'sir o'tkazadi. Va ichkaridagi qabohatni ichkaridan tashqariga chiqaradi. Ya'ni mana shu alomatlar bilan ham inson bilib olishligi mumkin. Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhu aytadilarki, yaxshilik qalbda nurdir, yuzda ziyodir. Haq ahlini yuzidan ham bilinadi hatto alomati. Qalbda nurdir, yuzda ziyodir va badanda quvvatdir va rizqda kenglikdir va xalqlarni, ya'ni odamlarni qalblarida muhabbatdir deydi. Ya'ni muhabbatni paydo qilib chiqaradi deydi. Albatta, gunoh esa, yomonlik esa yuzda qorong'ulik va yuzda zulmatni va badanda zaiflikni va odamlar qalblarida nafratni keltirib chiqaradi. Ya'ni inson bilmay qoladi, ya'ni botil ahlini odamlar o'zi shundan nafratlanib qoladi, hali shu ana shuning botilligini bilib qoladi. U ming harakat qilsin o'zini oqlashlikka, o'zini to'g'ri deyishlikka harakat qilsin, lekin odamlar biladi baribir. Nimaga? Chunki Alloh subhanahu va taolo botilni tashqariga chiqarib qo'yadi. Natijada odamlar ana shu botildan nafratlanadigan bo'lib qoladi. Ming o'zini oqlashlikka harakat qilsa ham. Ya'ni alomatlar bilan, haqni alomatlari bilan, botilni alomatlari bilan birodarlar, haqni bilib olishlik mana shu ham haqni bilish yo'llaridan biri. 12-chi yo'li haqqa ergashganlar, haqni ansonlari orqali haqni bilishlik va botilga ergashganlar va botilga yordam berayotganlar, botilni qo'llab-quvvatlayotganlar orqali botilni bilishlik. Agar inson xususan bu omma haq bilan botilni ajratib olishlikda ommaga foyda beradigan yo'llardan biri ikki toifa odamlar. Ikkalasi ham o'zini haqman deydi. Men to'g'riman, men oppoqman deydi. Shunda inson qanday qilib ajratib oladi? Mana shu toifadan qaysi biri haqda? Nazar soladi. Ana shu har bitta toifani atbolariga nazar soladi. O'zini haqman deyotgan odamning nazar soladi. Agar nazar soladigan bo'lsa, albatta ikki toifadan bittasi ilmliroq, ya'ni ilmni mustahkam ushlagan va islomni sahih aqidasi bilan aqidalangan, manhaji to'g'ri ekanligini biladi. Nargi toifaga qaraydigan bo'lsa, ilmdan yiroq, hujjatdan yiroq ekanligini biladi. Va islomdan yiroq ekanligini biladi. Mana shun bilan haq bilan botilni ajratib oladi. Mana Shomdagi jihodga bir nazar solaylik birodarlar. Ikki toifa urushyapti. Kofir toifasi bilan musulmon toifa urushyapti. Va ikkala toifa ham men to'g'riman, men haqman deyapti. Odamlar nazar solsin. Qaysi toifaga kimlar ergashgan? Mujohidlarga qarshi turganlarda kimlar bor ichida? Mujohidlarga qarshi urushayotganlar kimlar? Kofirlar. Sahobalarni so'kadigan rofizalar, shiyalar, Ali roziyallohu anhu xudo deydigan kofirlar, nusayriyalar, mana shular. Mana shular o'zlarini haqmiz deyapti. Ya'ni ergashuvchilarga qarab turib ham inson topsa bo'ladi deyapsiz haqni, to'g'rimi? Endi bu joyga qarasin. Bu joyda kimlar? Omma, musulmon xalq, ahli sunna xalq va Alloh taolaning dinini oliy qilish uchun, Alloh dedi, Alloh taolaning rasuli dedini oliy qilishligi uchun jihad qilayotgan, jang qilayotgan mujohidlar. Va lekin ba'zi odamlar mana shu haqiqatni bilib tursa ham, ikki toifadan qaysi biri haqligini ochiq ravshan ko'rib tursa ham, haq ahlini nima qiladi? Bular botil deydi. Bular adashgan deydi. Bular zalolatda deydi. Bular harom o'lib ketyapti deydi. Demak, bular harom o'layotgan bo'lsa nima? Bularga qarshi urushayotganlar halol o'layaptimi? Ana shu kofirlarni urushi haq bo'layaptimi? Ana shu kofirlar nima sizni e'tiboringiz bilan jannatga ketyaptimi? Mujohidlarga, musulmonlarga qarshi urushlik bilan. Ya'ni haqni birodarlar inson ana shu haqqa ergashganlar orqali topib olishligi mumkin. Va botilni botilga ergashganlar kimlar? Ana shu narsa bilan topib oladi. Alloh taolo Karimada aytadiki: "Afana ja'alul muslimina kal mujrimin? Ma lakum kayfa tahkumun?" Biz musulmonlarni jinoyatchilar kabi qilurmizmi? Ya'ni Alloh subhanahu va taolo musulmonlarni jinoyatchilar kabi qilmas. Hammasi bitta emas. Ular alohida-alohida. Bunisi haq ahli bo'lsa, bunisi botil ahli. "Ma lakum kayfa tahkumun?" Sizlarga nima bo'ldi? Qanday hukm qilyapsizlar?" dedi Alloh taolo. Haqni bilishlikni birodarlar 13-yo'li
haq bu Nabi sallallohu alayhi vasallamga din yuborilgan paytdan boshlab sahobalar mana shu dinni oliy qilgan paytdan boshlab haq ana shu haq ana shu haq. Haqni qadimiyligi bilan, haqni avvalda bo'lganligi bilan bilishlik. Chunki botil birodarlar bu yangilanib turadigan narsa. Haq esa sobit turadi. Avval qanaqa bo'lgan bo'lsa, hozir ham xuddi shundayligicha turadi. Nabi sallallohu alayhi vasallam aytilarki, kullu muhdathatin bid'ah va kullu bid'atin dalala va kullu dalalatin finnar. Har bitta yangi to'qim bo'lgan narsalar bid'atdir, har bir bid'at zalolatdir va har bir zalolat do'zoxdadir dedilar Nabi sallallohu alayhi vasallam. Nabi sallallohu alayhi vasallamning davrida din bo'lmagan narsa hargiz keyinchalik din bo'lmaydi. Nabi sallallohu alayhi vasallamning davrida ibodat bo'lmagan narsa keyinchalik ibodat bo'lib qolmaydi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytilarki, Imom at-Tabaroni bu rivoyatni keltiradilar. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytilar: "Alaykum bil yawmil atiq." Sizlar eski kunlarni lozim tutinglar dedilar. Ya'ni sahobalarning davrlarini eski kunlarni lozim tutinglar deb turib aytilar. Huzayfatul Yamoniy radhiyallohu anhu aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ashoblari ibodat qilmagan har birta ibodat bu ibodat emasdir deydi. Fala ta'abbaduha, mana bu ibodat bilan ibodatlanmanglar. Chunki avvalgilar oxirgilarga gap qoldirmadi. Ya'ni avvalgilar aytib bo'ldi, avvalgilar qilib bo'ldi, avvalgilar haqni bayon qilib bo'ldi. Haq bilan botilni ajratilib bo'lingan haq bu avvaldan eski bo'lgan narsa haq. Va aytilarki, ey qorilar, Allohdan taqvo qilinglar va sizlardan avvalgilarning yo'lini ushlanglar deb turib aytilar Huzayfat ibn Yamoniy radhiyallohu anhu. Jihodga nazar solaylik birodarlar. Jihod bu yangi to'qilingan narsami yoki avvaldan bo'lib kelayotgan narsami? Avvaldan bo'lib kelayotgan narsa va qiyomat qoyimgacha bo'ladigan narsa. Nabi sallallohu alayhi vasallam aytilarki, "Al-jihadu madin ila yawmil qiyamah." Jihod to qiyomat qoyim bo'lguncha davom etadi dedilar. Sahobalar ham jihod qilgan, Nabi sallallohu alayhi vasallam ham jihod qilgan. Jihod yo'q deydiganlar bular yangi chiqqanlar bular. Jihod yo'q deydiganlar, jihod qilib bo'lmaydi deyotganlar, mana ular yangi chiqqan narsalar. Haq esa avvaldan bo'lib kelayotgan narsa. Avvaldan ummat jihod qilib kelgan. Nabi sallallohu alayhi vasallamning davridan hozirgi davrimizgacha ummat biror marta jihodsiz yashamagan. Har davrda jihod bo'lgan. Chunki ulamolar ijmo qilganki, zamon jihodsiz bo'lmaydi. Har bitta zamonda jihod bo'ladi. Makon bir makonda bo'lmay qolishligi mumkin, lekin shu o'rinda boshqa dunyoni boshqa bir chekasida, boshqa bir makonda jihod qoyim bo'ladi. Jabir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu rivoyat qilingan hadisda Nabi sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, bu hadisni Imom Muslim o'zining Jami' sahihlarida keltirganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: "La yazalu qawmun yuqatiluna fi sabilillah zahirin 'ala al-haq hatta taquma as-sa'a." Bir qavm Alloh taolaning yo'lida jang qilishlikda davom etadi, haqni ustida zohir bo'lgan holatlarda, haqda turgan holatlarda jang qilishlikda davom etadilar to qiyomat qoyim bo'lguncha deb turadilar. Ulamolar aytadiki, bu joydagi la yazaludan murod yadullu ala daymuma deydi. La yazalu degan davom etadi degan, ya'ni bu doimiylikka dalolat qiladi. Ya'ni biror bitta zamon jihodsiz o'tmaydi. Shuning uchun bilib olasizlarki, jihod yo'q, jihod hozir yo'q deganlar bu adashganlar. Hadisning mazmuni ham shu narsaga dalolat qiladi. Abu Amr ad-Dani o'zining fitan kitoblarida shu jihod yo'q deydigan zamonlar kelishligi haqida xabar berganlar. Ulamolar qiyomat alomatlari haqida yozilgan kitoblarda ulamolar jihod va mujohidlarga qarshi urushlikni qiyomat alomatlaridan keltiradi. Jihod va mujohidlarga qarshi bo'lishligi odamlar. Mana shu birodarlar qiyomatda alomatlaridan. O'zining fitan kitoblarida Abu Amr ad-Dani aytadilarki, Abdurrahman Zayd ibn Aslamdan, u kishi esa o'zini otalaridan, otalari esa Nabi sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qiladi. Nabi sallallohu alayhi vasallam aytilarki, la yazalul jihadu hulwan hadiran ma qatala al-qatl min as-sama. Jihad yam yashil va go'zal bo'lgan holatda davom etadi. Ya'ni jihad bu davom etadi. Ochiq, yorqin holatda davom etadi degani, ya'ni yam yashil degani. Go'zal bir holatda ochiq davom etadi jihod. Ma qataral qattur min as-sama, osmondan yomg'ir tushar ekan davom etadi. Ya'ni qachon osmondan yomg'ir tushmay qoladi? Qiyomat tushmay qoladi. Boshqa bir hadisda ma nabatan nabutu min al-ard, yerdan o'simlik chiqar ekan davom etadi deydi. Boshqa bir hadisda. Wa sayati zamanun yaqulu fihi qurra'un minhum. Laysa hadha zamanul jihad.
Şunda bir zamanlar geldi ki, yani şu zamanlarda, onu hiç, yani şu zamanlardaki karıları, yani Kur'an'da okuyken, lakin Kur'an'ı halkını pasif ötmeyen karılar ayetedi ki, leysa haza zamanul cihad. Bu cihad zamanı emas deyişedi. Cihad zamanı emas deyişedi. Hazır cihad yok deyişedi. Cihad kılıkken adeşken deyişedi. Sahabeler tacüplenişti. Nebi sallam ettiler ki, cihad zamanı emas deyişedi. فَمَنْ عَدُرَكَ ذَلِكَ الزَّمَنْ فَنِعْمَ زَمَنُ الْجِهَادِ Kim bana şu zamanlarına yetişedigen olsa فَنِعْمَ زَمَنُ الْجِهَادِ Cihad zamanının en yakıştır diyor Nebi sallam. Kim bana şu davullarda yaşayken olsa cihad ahli ve mücahitlere karşı uruş açılınken davullarda yaşayken olsa cihad yok diyen davullarda yaşayken olsa bana şu cihadını en yakıştır davul diyor Nebi sallam. Takbir! Allah'a kadar! Allah'a kadar! Sahabeler tacüplenişti. قالوا يا رسول الله واحد يقول ذلك يا رسول الله bura şu gapta aytadimi? Yani sahabalar taajjublanishdi çünkü bunandaqa deydigan odamlar Nabi sallallohu alayhi vasallam davrida bo'lmagan. Taajjublanishyapti. Qaysi musulmon jihodni yo'q deydi. Jihod zamon emas, hozirgi zamonda jihod yo'q deb turib qaysi jur'at qila olar? Kim ayta oladi mana shu gapni? Mana shu gapni aytishlikka kim jur'at qila oladi? Mana shu gapni aytishlikka hayo qilmasdan kim ayta oladi ya Rasululloh deb so'rayapti sahobalar. Vahidun yaqulu zalik. Buni biroq aytadimi ya Rasululloh degandami sollamatlar ki, "Na'am. Man alayhi la'natullohi wal malaikati wan nasi ajma'in." Allohni unga la'nati bo'lgan, farishtalarning la'nati bo'lgan va jami insonlardan la'nati bo'lgan odamlar aytadi. Ya'ni la'natlanganlar aytadi shu gapni. Alloh taoloni farishtalarni jami insonlarni la'natiga qo'ygan odamlar Hozir jihod yo'q deb turib aytadi. Bunga o'xshagan rivoyatlar juda ham ko'p. Ayrim rivoyatlarning isnodida zaiflik bor. Lekin sahih hadislar mana bu rivoyatlarni quvvatlaydi. Chunki Nabi sallallohu alayhi vasallam aytilarki, bir qavm haqni uzib turib jihod qilishida davom etadi. La yadurruhum man khadalahum va man khalafahum. Ularni yordamsiz tashlab qo'yganlarni va ularga zarar yetkazmoqchi bo'lganlarni zarar ularga yetmaydi deydi. Ularga xilof chiqqanlar va ularni yordamsiz tashlab qo'yganlar Xilof chiqqanlar kimlar? Dushmanlar. Yordam sashlaganlar esa ular kimlar? Musulmonlar. Ya'ni mana xuddi mana bu hadisda kelgandaqa ichimizdagi qorilarimiz go'yoki nima salla kiyib olib imomga o'xshab ko'rinib olganlarimiz ichimizdagi musulmonlar ayrim nimalar chiqib aytadiki jihod yo'q deydi. Jihod fitna deydi. Hozir jihod zamoni emas deydi. Mana shular yordam sashlab qo'yadigan kishilar. Demak İmam Müslim Cami Sahidi bu hadisi keltirganlar. Demek mana shunaqa shaxslar bo'ladi. Mana shunday shaxslarni bo'lishligini jihod va mujohidlarga qarshi urush ochilishligini ulamolar qiyomat alomatlari deb sifatlaganlar. Lekin bularni zarari yetadimi desa zarari yetmaydi. Qancha bular harakat qilsa ham Alloh subhanahu va taolo haqni bildirib qo'yadi odamlarga. 14-chi yo'li birodarlar haqni bilishlikdi. Haqqa xilof chiqqan Avval xilof chiqqan odamlarni e'tiroflari orqali bilishlik. Ya'ni ba'zi insonlar haqqa xilof chiqadi. Botilni yo'lini tutadi avvaliga. Va keyin ular o'zlarini noto'g'ri yo'lda ekanliklarini e'tirof etishadi. Botilda ekanliklarini, adashganliklarini e'tirof etishadi. Mana shu yo'l ham birodarlar haqni bilishlikdagi yo'llardan biri. Mana hozirda ana shu botil ahlini, botillarni ochib o'tirishib e'tirof etishyapti, shu adashgan edik, noto'g'ri bo'lgan U paytlar yaxshi bo'lmagan, adolat qilinmagan, zulmlar bo'lgan deb turib, o'zlari aytib o'tirishibdi. O'zlari aytib o'tirishibdi. Va botillarni davom etishyapti, ya'ni. O'zlari e'tirof etyapti botilda ekanliklari. Mana shu narsa ko'zini ochmaydimi musulmonlar? Haqni bilishlikda. Botil o'zi e'tirof etib turibdi. Ibn Taymiyya rahimahulloh aytadilarki, Alloh taolaning manhajidan chiqqan odamlarning ommasi falsafachilar bo'lsin. Sofilar bo'lsin, mutasavvifalar bo'lsin, ularni ko'pchiligi o'limidan oldin e'tirof etadi. Mana bu haqida hikoyalar ko'p kelgandir deydi. Ya'ni o'limidan avval o'zini botilda ekanligini ba'zi nima qiladi? E'tirof etadi. Biz noto'g'ri yo'lda ekan deb turib aytadi. Imom Abu Hasan al-Ash'ari rahimahulloh mana bu kishi Mu'tazililardan bo'lgan. Avval va keyin Mu'tazililikni tark qilgan, e'tirof etgan. Ash'ari mazhabini asoschisi hisoblanadi Abu Hasan al-Ash'ari. To'g'ri, ayrim ahli sunnaga xilof bo'lgan o'rni bor, lekin umumiy jihatda ulamolar ahli sunnaga kirgizadi. Avval Mu'tazili bo'lgan va e'tirof etgan. Va minbarga chiqib turib, shu to'nini yechib tashlab turib, men Mu'tazililikni xuddi shunday tashadim deb turib odamlarga
e'tirof etib, botilni bo'lganligini e'tirof etib aytgan. Mana shu narsa bilan ham, ya'ni botilni bo'lgan odamlarning e'tiroflari bilan ham inson haqni biladi. Abu Hamid al-Ghazzali rahimahulloh ham bu kishi ham ilmi kalom bilan mashg'ul bo'lib, ko'p adashlari bo'lgan va keyin nima ilmi kalom tarix qilganligini e'tirof etgan. Imomul Haromayn, Imom Juvayniy rahimahulloh. Bu kishi ham ilmi kalom bilan mashg'ul bo'lgan. Bu kishi usul fiqhni katta olimlardan hisoblanadi. İlmi kelam bilen, yani felsefe ilimleri bilen meşhur olup, ahire itiraf edip, ölümünden aldan aitken ki, ben şuna kadar katta dengizge şumgup aldım ki, ahli İslamların ilimlerden ketlenip, katta bir dengizge şumgup ben. Halbuki adamlar, insanlar beni bana şu ilimden agahlantirişken idi. Yani kelam ilimden beni agahlantirişken idi. Şimdi eğer Allah uzun rahmeti gömüldü gömülse, halimge vay buladı. Bana şunçı yıl bekerden okup, ilmi kelamını ahire barıp, Onamı aqidasida boshqa bir rivoyatda naysa burdi qariyalarini aqidasida o'liyapman deb turib aytgan ekanlar. Ya'ni o'sha ilmi kalomchilarning falsafachilarning aqidasidan ko'ra go'yoki nima naysa burdi qariyalarini aqidasi salomatlik degan narsaga ishora qilganlar. Mana zamonamizda Fozil Qori ko'pchilik eshitdi bildi. O'limida oldi nima qilgan? Biz oxiratimizni kuydiryapmiz. Mana bularni aytganda qilmaslik kerak edi ekan. Biz shularning eshigiga borib adashibmiz. Bularni aytganini gapirib biz adashibmiz deb turib, nima qilyapti? E'tirof etib turib, vafot etib ketibdi. Alloh rahmat qilgan bo'lsin. DXHchilar mana, qanchasi tarix qilib DXHchilar, internetda to'lib turibdi. Qanday qilib musulmonlarni azoblaganliklari-yu, qanday qilib qiynoqlarni berganliklari, o'zlari e'tirof etib turibdi. Botil ahli e'tirof etib turibdi. Botil ahlining e'tirofi bilan birodarlar, haqni inson ajratib olsa bo'ladi. Mana shu ham haqqini bilishning yo'llaridan biri. Allah subhanahu wa ta'ala barchalarimizga haq yo'lni o'zi ko'rsatgan bo'lsin. Allah subhanahu wa ta'ala haq yo'lda barchalarimizni qadamlarimizni sobit qadam qilgan bo'lsin. Jazakumullohu khayran va akhiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Alloh rozi bo'lsin, birodarlar.